barışingni bog'da ko'rdim kelishingni ko'chada arzu hal aytay desam uchramading tor ko'chada aha hey aha vaha hey vaha sen qachon kelding eshikdan men bilib oh urmadim chiqqani xilvat topolmay o'ltirib qon yig'ladim aha hey aha vaha hey vaha chap qoshimni o'ng qoshimni orasi bir qilcha bor g'am bilan o'tgan umrni soati bir yilcha bor aha hey aha vaha hey aha oy yuzimga oyna bo'l sumir sochimga mantaro qushlasang oldingda man qushlamasang ketayro aha hey aha o'zing suysang agar ketmayroq suyganim tanho o'zing suysang agar ketmayroq aha ey aha vaha ey aha aha ey aha vaha ey vaha suysang agar ketmayroq ye gap yo'q. O'tgan safar boshlovchilikni olaman dedingiz. Bu safar qo'shiqchilikda yaxshi. Bitta sindiryaptilar. Nargizarni o'rnini bosmoqchiman. Yashang. Opa, biz sizni o'rningizga qarab ketmoqchimiz. Ustoz yo'llarini bersin, ustozga o'xshaylik deb. Rahmat sizga, umringiz uzoq. Assalomu alaykum ko'rsatuvimizning ashaddiy muxlislari. İlk uchrashuv ko'rsatuvining navbatdagi sonini boshlaymiz. Albatta, assalomu alaykum barcha-barchaga yaxshi kayfiyatlar. Ko'rsatuvimizning eng qiziq sonini kuzatishda davom etinglar. Xosiyat opa, Said opa, mana Abdulla aka ham sozandalar. O'tgan ko'rsatuvimiz juda ham fayzli bo'ldi menimcha. Endi bu ko'rsatuvimizda kimlar chiqadi degan bir taxminlarda turibdi bizani ekran qarshisidagi muxlislarimiz. Ularni ko'p kuttirmaymiz va bugungi ishtirokchilarimizni taklif etamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doniyor Yunus Xo'jayev 28 yoshda Toshkent shahrida tug'ilgan. Ma'lumoti o'rta maxsus. Kasbi firmada qo'riqchi. Bo'sh vaqtlarida kino ko'rishni yaxshi ko'radi. Orzusi onasini haj safariga yuborish. Ismim Doniyor, Toshkent shahar Tebzorda turaman. Yoshim 28 yoshda. Tog'li kuyov qaytib ketdi deb o'yladim. Tog'li kuyov gavdalarini qarang, o'g'lanma gavdalarini. O'zimga men yedirib, o'zim kiymay kiydirganman mana. Ko'rinib turibdi. O'zim kichkina bo'lganim bilan katta-katta ishlar qiladiganlardan. Toshkentlik kuyovman deyaptilar, siz tog'li deyapsiz. Tog'li emas, toshli kuyov. Toshli, mayli. Keling. Tosh ko'tarib katta bo'lgan. Bo'ldi. Qayerda ishlaysiz? Firmada ishlayman, Ahrona bo'lib, Chasniy. Qalay sportdan xabaringiz bormi ishqilib? Sportdan xabarimiz bor ozgina. Doim shug'ullantirasiz? Yo, doim shug'ullanmayman. Vaqtimiz bo'lmay qoladi. Ora-jora oddiy xulyo ana qilamiz. Trenovkaga borasizlar. Biz uyda qilamiz trenovka. Hamma narsa uyda chiqadi. Mana bolamni gavdasini ko'rganlar o'zi xurkib ketadi. Xurkib ketadi. Jiddiyligini aytmaysizmi? Jiddiyligini. Darro haligi yoqib qolsa bo'ldi. Darro kuyov men ammasi menga o'xshab nam yo'q beradilar. Kuyov ammalari. Ana qiz Saida opamga qoldimi? Avtomatik sizga o'tib ketdi. Qizimizni taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ayta yaxshimi, o'tiraveringlar kelinglar. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Gulxayo, Navoiy viloyati Zarafshon shahridanman. Yoshim 27 da. Ko'rsatuvga keldim. Gulxayo Muhammadiyeva 27 yoshda, Navoiy viloyatida tug'ilgan. Ma'lumoti oliy, kasbi o'qituvchi. Bo'sh vaqtlarida musiqa tinglashni, sayohat qilishni yaxshi ko'radi. Orzusi butun dunyo bo'ylab sayohat qilish.
Yaxshi keldingizmi? O'zi qayerda Toshkentda yashaysizmi yo? Hozir Toshkentdaman. O'zbekiston Milliy universitetini tugatganman va hozir Toshkentda IELTS sertifikatiga tayyorlanyapman. Zo'r, ingliz tili. Marhamat, savol bering. Tanishinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yo, rahmat. Orzularingiz nima? Orzuim hozir dunyo bo'ylab sayohat qilish. Endi nimaga qiziqasiz asosan? Qiziqishlarim asosan bo'sh vaqtimda musiqa tinglash, sayr qilish bilan shug'ullanaman. O'zingizchi? Zanim qiziqishi ko'p. Ko'proq kinolarga qiziqamiz. Qanaqa janrdagi kinolarga? Har xil janrli kinolarga qiziqamiz. Yangarimi? Yo, har xil farqi yo'q. Umuman tanlash yo'q, ketaveradi. Kino ko'rish yaxshi ko'rasiz? Ha, ketaveradi. Voy, jiyaningiz faqat o'qiradimi yo uy ishlarini ham biladimi? Uy ishlarini ham biladi, o'qiydi, hamma yoqda a'lochi. Men o'g'limni katta-katta yedirib o'rgatganman. Baqvat-baqvat ovqatlar yedi mani o'g'lim. Haydat, unda har kun xamir ovqat ekanda. Xamir ovqat emas, qozon kaboblar. Osh. Uy ishlarini bilasizmi Gulxayo? Bo'shashma. Uy ishlarini bilaman. Pazandamisiz? Pazandalikda ja unchalik zo'r emasman lekin. Aytdim-u, aytdim-u. Shunda qarab turib bilaman. O'rganadi, o'rganadi. O'zingiz yorib tashlaydigan ovqat qaysi bilib oshni yaxshi qilasizmi? Yo'q. Ana. Nega? Gilani oshu. Osh ko'p qilmaganman. Voy, kelin olsam boshdan oxirgacha o'zim o'rgatar ekanman-da. Ana, xudoyim a. Nuldan boshlagan. Ha, osh tikyodi o'zi ham qilaveradi, jiyandi o'zi ham. Endi qilishga qilaveradi-yu, xotin qachon qiladi unda? Endi qaysidir bir qilishini kelishib olish kerak. O'rgansa qiladi. Bolam och qolmasin deyman-da. Gulxayo, bitta farzandmisiz oilada? Bitta qiz farzandman. Oilada 3ta farzandmiz, mendan keyin 2ta ukam bor. Oyingizga qarashib uy ishlarini zo'r bilib olmaganmisiz? Yo, endi bilaman. Umuman bilmaymanmas. Bilmaydigan ovqatlaringiz qaysi ovqatlar? Shu osh unchalik ko'p qilmaganim uchun yaxshi bilmayman. Yaxshi, asosiy ovqatlar bilmasak. Endi o'rganib ketasiz. Eri xotin qo'sh ho'kiz deydi. Doniyor o'rgatadi. IELTS'dan 8 olish o'zi bu yo'l. O'qish bilan band ekan. Bu ovqat qismmi, IELTS olsinmi? To'g'ri. Lekin abdulaka, ingliz tilini bilish hozir ana ajoyib narsa bo'lib qolgani yo'q. Juda ham. Bog'cha bolalari, mani o'g'lim ham yaxshi biladi ingliz tilini. Ayol kishining asosiy vazifalari qop ketyapti degan ma'noni aytyaptilar. Albatta. Biz Amerikaga borganimizda ingliz tilini men ham yaxshi bilaman. What's your name? Hello. Thank you very much. Mana shunaqa gaplar gapiramiz, bilaman deb boruvdim. Bu gaplar ishlatmasa ekan ular. Ali, how many people you can this is ana. Gapir. Lekin yaxshi, yaxshi. Mana chet ellarga boraman deyapsizlar, orzu havaslar ko'p. Tayyor tarjima. Jamshid, kelin taraf. Endi sizni yoningizda olmasam bo'lmaydi. Doniyor nima deysiz? Nima deydi? Odam ko'rib peshin nima bo'lsa o'shani ko'radi. Nima nimalarni pishirish biladi? Pishiruvlarni bilasizmi? Men pishiruvni yaxshi ko'raman ko'proq ovqatdan ko'ra. Shirinlik nima? Ha. Qanaqa pishiruvlarni bilasiz? Pahlavonni bilasizmi turingizki? Voy, hozir dastlabga chiqqan. Buni o'zim o'rgatib olaman, o'zim bilaman. Ha, o'zingiz bilasizmi? Hozir bizani uyda ham, hozir mana men degan power qizni olmasangiz ham uyda ovqat qilmaydi. To'g'ri, ikkinchi soha ham o'shunda. Dastlabga, otga, hey, nima samsizmi ikkishiga ovqat qilib o'tiradimi? Men o'zim uyda qilaman ovqat. O'g'lim o'zingiz qilib bering oyjon dedi. Endi paka chaqaloq bo'lguncha. Bolam bilan meni topganim dastavkaga ketar ekanda, voyda. Voyda. Sizni o'zingiz sevgan qizingiz bo'lganmi? Men sevgan qizim bo'lgan ikkita. Kelasi ham turmush chiqib ket bo'lgan. Bir o'zi nima desa bo'ladi, oila sharoiti to'g'ri kelmagan. Birimiz yana qo'qolmagan. Sizni uylanish vaqtingizga ularni turmushga chiqadigan vaqt to'g'ri kelmagan. Mol sotsang aybini aytib sotgin deydi. Endi ayb bo'lsa, azgina-azgina bir-biridan aytib qo'yish kerak, bilib qo'yish kerak. Kelinni aybini ayta olmaymiz, sababi aybi yo'q. Qaysidir ma'noda qiz bolaning nima aybi bo'ladi? Bitta ovqat qilishni bilmaslik bu ayb emas. Menimcha boshqa ayblari yo'q. Eng katta ayblari ingliz tilini bilar ekanlar. Endi kuyov bolada qanaqa bir nima tomonlari bor? Qaysi nima desam ekan, qanaqadir bir. Bizning oilada 3ta o'g'ilmiz. Akam, 2ta akam bor. Onam ham bo'ldi. O'g'il uylandimi? Uylangan, 6ta jiyanim bor. 6ta jiyanim bor? 6ta. Hammanglar bitta hovlida turasizlar? Bitta hovlida turamiz hammamiz. Ha, Gulxayo ham hovlida yashaydi? Hovlida yashaydi. Oilaviy yashaymiz biz anov. Gulxayo hovlida turasizlarmi o'zi? Yo'q, biz domda yashaymiz. Ha, hovliga ko'nikib ketishi mumkin, a? Endi o'zlariga bog'li ko'nikib ketish. Endi hamma endi tumli domniga, tumli uchastkaga o'rganib ketadi bizda. To'ydan keyin otalar so'zi aqlning ko'zi sizlarnikida bo'lmaydimi, siyomka ishqilib? Nimaga? Sprayatganda. Bunda o'sha spraygina. Bizda unaqa narsa yo'q. Bizda o'zi bitta rejim ketgan va ertasi spraydi. Ovqatini choyini qiladi, bo'ldi, xolasi dam oladi, xolasi shuni qiladi. Talab yo'qda, onamda ana kuchli emasdi unaqa.
Mamnunaqa demaydilar. Bir ishini qilsa bo'ldi, xolos ishini qilsan, xolos o'qishimiz o'qishini qilsa. Shu. Zamonaviy oila. Shunaqa. Bizga ikkita kelin bor ekan-ku hovlida. Gap yo'q. Yordam. Ustoz, meni kamchiligimni qayerdan bilsam bo'ladi deb ustozga savol bergan ekan shogird. Ustoz aytibdi, kamchiligingni qanaqa bilsang bo'ladimi? Xotiningning kamchiligini o'ziga aytasan, senga nafaqat o'zingning kamchiligingni qaytarib aytadi. Butun avlodingning kamchiligini. O'zingiz haqingizda ozroq gapirsangiz, o'zingiz nimalarga qiziqasiz, orzu, maqsadlaringiz qanaqa? Mani orzuim birinchisi onamni umriga olib borish, ikkinchisi o'zim ikkinchi soham shu turistik nom bo'lishga, shuna qiziqish, sehoch. Ingliz tilini bilasizmi? Ya, ingliz tilini bilmayman, bunaqa qiziqish yo'q menda, rus tiliga qiziqishim bor. O'zbekchani bilsak, bo'ldi. Abdullaga bitta raqamlarni ko'rib berasiz. Ko'rib beraymi? Ha, marhamat. Men salgina iman turdim, dililan xira qilib bo'ldim. Bemalol, bemalol. Ikkalaligida ham juda ham kuchli raqamlar chiqyapti. Ochig'ini aytaman endi, boshqa iloji yo'q. Doniyor raqamlar 7 chiqyapti. Juda ham ko'p aytgandim oldim. Bunaqa odamlar o'z fikrida juda mustahkam turadi. Qaysarlik juda zo'r bo'ladi. Yil bir xil ekan, 96 yil bu nima sichqon yili, uyim joyim deydigan bu xarakter. Gulxayonni raqamlar sal balaroq chiqyapti-da. 9 chiqyapti. 9 bu raqamlar bo'yicha men o'rgangan fan bo'yicha juda kuchli xarakterli insonlar bo'ladi. Xarakter ham juda kuchli bo'ladi. Ya'ni Gulxayon o'z bilmagan holatda Doniyorning ruhiy ma'naviy azgina ezib qo'yishi mumkin. Sal Doniyor bo'sh kelsa. Bo'sh keladigan yigitga o'xshamayapti-yu, lekin sizlarga aytishga majburman. Ko'p aytadigan narsamiz, ikki qo'chqorni kallasi bitta qozonda qaynamaydi deydigan holat kelyapti. Shu xolos. Juda ham yaxshi. Abdulla aka, gap yo'q. Mana hozir endi agar mabodo taqdir qo'shilib turmush qurishsa, to'g'rimi? Eng avvalo bir-birini tushunish kerak, to'g'rimi? Bir-birini hurmat qilish kerak. Mayli, kimdirda kamchilik bo'lishi mumkin, kimdadir yutug'i bo'lishi mumkin. Bir qanaqadir ovqatni yaxshi ko'rib qolsa, mana shu ovqatni qilsa, mabodo qilolmasa, darrov jahli chiqmaslik kerak. Oilada eng keragi bir-birini tushunish, mehr oqibat, haligi sevgi degan narsa. O'sha oilaga tushdimi, masalan, ko'rinib turibdi. Yigit ham yomonmas. Hayotda o'zini maqsadi bor. Yigitmisan, yigit, alpomish, xudo xolasa. Menimcha, bu ayollarni tushunadigan, hurmat qiladiganga o'xshab turibdi, xudo xolasa. Albatta. Agar meni jiyanimga ma'qul bo'lsa, biz xudo xolasa rozimiz. Siz nima ensangizni qotirasiz? Bizga ham jiyanimiz bor. Qizimiz juda ham o'qimishli ekan. Xudoga shukr. O'qimishliklar ko'paysin, ilohim. Bulardan tug'ilajak farzandlar o'qimishli bo'ladi. Ana. Agar qizimiz shu sohada ishlamagan taqdirda ham farzandlarini to'g'ri va yaxshi tarbiya qila oladi, ularga bilim bera oladi. Shunday ota-onalar borki, farzandlarini darsini qildira olmaydiganlar bor-da. Farzand tarbiyasida bu qizimiz juda ma'qul keladi. Doniyor o'sha mundoq qaraganda haqiqatdan bir haliga nima deydi? Bir chehra, soqoli yo'q, chechen, Ramzan Qodirovga o'xshir ekan. O'xshaydi. Gulxayon nimaga qiziqasiz? Nimaga asosini ko'proq intilishingiz? Birinchi navbatda oila qurmoqchiman. Birinchi raqamli maqsadim shu. Gulxayon, sizni idealingizdagi yigit qanaqa bo'lish kerak edi? Kimni kutyapsiz? Idealimdagi inson birinchi navbatda bo'y balam bo'lishi kerak. Endi tashqi ko'rinish ko'p ahamiyatga ega emas deyishadi-yu, lekin ahamiyatli deb hisoblayman. Tabim nozik demoqchi. Aytdi-ku, muzikani yaxshi ko'raman, aylana yurishlarni yaxshi ko'raman, taxtada o'tiraman deyapti. Gulxayon, Toshkentda oilangiz bilan Toshkentda yashaysizmi? Ota-onam, oila a'zolarim hammalari Navoiyda. Siz Toshkentda o'qishdasiz. Ha, o'qishim tugagan, sertifikatim bo'lmaganligi uchun hozir tayyorlanish jarayonidaman. Gulxayon, sizni hobbilaringiz qanaqa yana? Bo'sh vaqtingiz rosa ko'p ekan. Asosan shu kursga borib, dars tayyorlayman. Undan bo'sh vaqtimda shu ovqat va uy ishlari ham. O'zingiz dars bermayapsizmi hali? Ingliz tili o'tganlar ko'pchilik dars beradi, yo'qmi? Yo, halicha dars berganim yo'q, chunki maktabga ish so'rab borganimda mendan sertifikat so'rashdi. Sertifikatim bo'lmaganligi uchun ham maktabga kirolmadim. Toshkentga turmushga berishadimi sizni kelajakda? Berishsa kerak. O'zi shevalari toshkentlik bo'lib ketibdi-da, hozir boydan beri hech Navoiy shevasidan asar ham qolmadi. Bitta savol bor. Men o'zim sayohatlarga qiziqqanim uchun O'zbekistonda ham juda ko'p joylarga sayohat qilganman. Lekin halicha chet elga chiqmadim. Sizga ham savol, sayohat qilish yoqadimi? Yoqadi, chet davlatlarga, ko'proq Turkiya.
asosini Turkiya, chunki yoshligimdan beri shu Turkiyaga qiziqish bor, hali ham bor, niyat bor. Niyatim bor bu yil borish o'zim. Ey, o'rtoqlar ijodiy kecha o'tib ketyapti-yu. O'qituvchining savollarini beryapti Gulhayo. O'qituvchining savollari qayerlarga yana masalan? Bolalar yana qayerlarga borsak bo'ladi? Yo'q, bitta hozir vaqt ketyapti. Va vaqt ketyapti. Savollar olinsin. Ikki oylar ham sal zerikarli ekansizlar. Zerikib ketdim. Sizlar borib bitta boshqa kelinki olib olinglar. Menga yoqdi ikkalasi. Yoqdi, yoqdi, yaxshi, baxtli bo'lasizlar. Endi hali ikkalasi qolsa zerikmaydi. Marhamat turib olinglar, devorlarni olamiz. Buni ashulasini ham aytib berasizlarmi? Mohirgul degan qo'shiqni chalib berdilar. Furqat, to'g'rimi? Ko'chamizda bir qiz bor. Mana Gulhayoga atalgan qo'shiq. Gulhayo, qalay bo'ldi? Nima bo'lyapti? Yurak duk-duk etmaymi? Bilmadim, gaplashib ko'ramiz. O, Gulhayo juda ham jiddiy qiz. Doniyorgachi, Doniyor. Yuristlikda o'qiysizmi deb o'ylabman. Biz gaplashib ko'ramiz. Doniyor qishloqdan qiz olib beradimi deydilar? Mana ular millat ajratmaganlar, biz ham ajratmaymiz. Adam ajratmaymiz. Qalichilik yo'q. Yo'q, buni qarasiz. Keneylanda Keneylarni qayerdan olgansizlar? Keneylar. Ikkita keney. Yesh shaharda? O'zimizning mahallamiz. Lekin Doniyor ajoyib oyisi bor, bag'ri keng. Har qanaqa viloyatdan sig'adi kelin, to'g'rimi? To'g'ri. Kelin qayerda yashaydi? Ovsinlar bilan birga yashab turadilarmi? Bitta hovlida turamiz hammamiz. Hovli katta? Hovli katta. Hammaga yetadi. Ovsinlar bilan yashayurasizmi? Ko'ramiz. Serial, hamma serial sizlarnikida bo'ladi, mazza. Zato o'sha ovqat qilmasdan yana davom etasiz. Chunki men o'zim alohida yashash tarafdori bo'lganim uchun, shu uchun ko'ramiz. Ha, uni vaqt ko'rsatadi. Bu ikkalasi xarakter juda kuchli bo'lgani uchun o'zini zaif tarafini birdan ochib bera olmaydi bunaqa odamlar. Zaifligini, zaif albatta hammamizda bor zaif taraf. Lekin aynan shunaqa xarakterli insonlar ular zaifligini hech kimga ko'rsatmaslik, hatto o'zlari ham tan olmasliklari mumkin. Ana shu tarafi uchun bular sal skritni deydi ruschada. Yopiq turish. Ha, ha, og'ir bosiqlik bor. Qarang ikkalasida ham. Shuning uchun. O'ta og'ir bosiq ekanda. O'shuncha zerikib ketyapti. Hozir topa. Hali shu gapingizga uyalib qolasiz. Bular to'yiga aytadi yaqinda sizni. Voy, ushalar to'y bo'libdimi? Bo'lishi mumkin emas deb qolasiz, hayron bo'lib. To'g'rimi Gulhayo? Bo'lsa zerikib qolishmaydimi deyapman-da. Biz boramiz, qizdirib kelamiz to'yini. Hozir topa. Zerikib qolishmaydi. To'ylar muborak o'rtalar. Chiqaringlar bo'lmasa. Gaplashasizlarmi? To'y ko'rsatuvlardan keyin uchrash niyatingiz bormi? Buni nomerlarini bersin, gaplashamiz. O'rgilasizchi. Gaplashib ko'ramiz. Doniyorning qarori qat'iy, tezlatadi. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.